Sen anlat kara deniz. Ehtiyot chorasi qo'llanilishidan nega mening xabarim yo'q? Komissarim, prokuror janoblarining buyrug'i ertalab kelganda, bugun dam olish kuningiz edi. Qolaversa. Prokuror janoblari kalililar bilan bo'lganingiz uchun sizga xabar berishimizni istamadim. Buyruq shunday kelgan. Nafas. O'zingni qo'lga ol, ko'pmi? Sen hozir qattiq ruhiy his qilishdasan. Hozir ko'rsatmangni olishadi, yoningda bo'laman. Hech narsa demaysan. Super qahramonimiz ham keldi. Seni uchib kelasan deb ayvonda kutayotgandim. Och eshikni, och. Xo'p, endi Tohir, jahling chiqmasin, ochayapman. Boryapman, boryapman. Keldim. Assalomu alaykum, Soniya xonim. Va alaykum assalom. Nafasning boshiga tushganlarini eshitdim. Hammalari mahkamaga ketishdi. Tushundim. Biror yordamim kerakmikan? Qo'limdan biror nima kelsa, bemalol. Sog' bo'ling. Unda menga ruxsat. Aytganimdek, biror nima kerak bo'lsa, Mustafoda ham, Tohirda ham telefon raqamim bor. Qo'ng'iroq qilsa bo'lgani. Hol so'ragani kelganimni ham aytib qo'ying. Yana shuni aytingki, hammasi bir kuni yuzaga chiqadi. Ertami, kechmi, yuzaga chiqadi. Sabrli bo'lishsin. Haqli bo'lgan haqqini oladi. Shunday deb qo'ying. Fikret bey. Nega kelgandingiz? O'zingiz bilasiz, Soniya xonim. Men ham vaqtini kutaman. Oshna, nafasni ku bu yerdan olib chiqamiz, lekin dalil isbot deyishidan xavotirdaman. Meni rafiqam bo'yin egmaydi, og'ayna. Menan taslim bo'lmayman. Ana shunday bo'lsin. Eng to'g'risi ham shu aslida, lekin fursatni qo'ldan bermasdan uni qo'lga olsak, og'izda ipini tortsak yaxshi bo'lardi. Tortamiz, og'ayna, tortamiz. Shu nafasni qutqarib olaylik, men bir tin olay. Tortamiz. Yaxshi. Tohir. Ozodlikda so'roqlashadi. Xudoga shukr. Tohir, ortda qolgani rost bo'lsin, jigarim. Ali, Ali. Ali. Ali, o'zingni bos ukam. Birdan bo'l, adliyadamiz. Haligi quvonchdan boshim aylanib ketdi. Men ham haligi ortda qolgani rost bo'lsin, ilohim. Ilohim, hammasi yaxshi bo'lsin. Ko'rgan kechirganing shu bo'lsin. Sog' bo'ling, og'a. Xudoyimga shukrlar bo'lsin, Robbimga shukronalar bo'lsin, o'zingga shukr, Robbim. Ko'rgan kechirganingiz shu bo'lsin. Ko'rganingiz shu bo'lsin, yangam. Sog' bo'linglar. Tohir. Gapir, nafasim. Shunchaki ismingni aytgim keldi. Ayt, nafasim, ayt. Ismim juda chiroyli. Toza, pok degani, xuddi sen kabi. Isming senga juda yarashadi. Yarashtirgan sensan, nafasim. Tohir, kelin, sekinroq. Adliyadamiz, unutmanglar. Ko'rganingizdek, Mustafoyim, ayrim narsalarni o'rni va vaqti bo'lmaydi. Menga aytyaptimi? Ha, sizga aytyapti. Sen bu yerga qara. Hozirni o'zida, vaqtini kutib o'tirmasdan.
Ana bu burchakda. Otam shu yerda, adliyadamiz. Bo'ldi, bo'ldi, yuringlar, yuringlar, ketamiz. Ketdik uyimizga boramiz. Yo'q, avval maktabdan o'g'limizni olamiz. To'g'ri aytasan, yur, olamiz. Eshitaman. Ozodlikda tergov qilish qarori berildi. Sud majlisi qachon? Bir oydan keyin. Dalillar to'planishi uchun muddat berildi. Ajoyib. Hali nima gapligini yaxshi tushunishmadi. O'zlariga ishonganlarning holini ko'raman. Oyog'iga suv tegsa, ikkovi ham eshigimga laychiday suyuklanib keladi. Fikret og'aga hech narsa demadingmi? Yo'q, aytmadim. Yaxshi. Shu kunlarda haddini bilmay ishlarimga burnini suqayapti. Bu esa asabimga tegayapti. Lekin sabr qilyapman. Mendan xabar kut. Mayli, Vidatbek. Mening hayotdagi yagona qoidam. Meni hayotda ushlab turgan qoidam. Hammadan hamma narsani kutish, hech kimdan hech narsani kutmaslik. Beshik ham bir kishilik, qabr ham. Mazur tutasiz. Oq yo'l advokat. Og'a, men qo'ng'iroq qila olmadim. Biz tomonlar shu kunlarda alg'ov-dalg'ov. Hozir ilojini qildim. Xijolat qilma, bolam. Buyrug'ingiz, og'a. U yerni og'dar to'ntar qilib, uni jo'nat. Tushundim, og'a. Qanday jo'natay? O'lik yoki tirik? Yarador. U yerdan chiqariladigan darajada og'ir, menga foyda beradigan darajada yengilroq. Tushundim, og'a. Ehtiromim cheksiz. Omon bo'l. Ketdik. Nega kulyapsan? O'zim, shunchaki. Sen nega kulyapsan? Hech, o'zim shunchaki. Biz ikkimiz biroz tentakmiz. Axir mening ismim Tohir Tentak bo'lsa, sen o'zingni o'ylachi. Meni o'zingga o'xshatdingmi? Yo'q, seni qoningda tentaklik bor ekan. Hammasini ko'rdik. Vedatni boshiga qurol tirading. 8-10 yilga kesilishing mumkin. Kelib bu yerda kulib o'tiribsan. Chunki kuldiryapsan-da. Kul nafasim, kul. Har doim kul. Yuragimni qat'iyat, umid bilan to'ldirasanki, qo'rquvga joy qolmaydi. Biz ikkimiz Vedatning eng katta qurolini qo'ldan oldik. Nima ekan u? Qo'rqitish. Sen menga o'tgan kecha aytganding-ku, bo'lmagan narsa uchun qo'rqma deb. O'shandan beri shu gaping boshimda aylanadi. Advokat meni o'zicha qo'rqitishga uringanida, xayolimda faqat seni gaplaring bor edi. Shunda o'zimga nafas qo'rqma. Shu ayolni qayda daf bo'lsin dedim. Shunday qildim ham. Qara, hozir yonma-yonmiz. Qo'lingni tutyapman. O'g'limizni oxirgi darsiga chiqish qo'ng'irog'ini kutyapmiz.
Men esa sira ham qo'rqmayapman. Bu yegizlarim bor-ku, yangazlarim. Menga hozir gapirmanglar. Ikki qoshiq sho'rvamni ichib olay, keyin gaplashamiz. Nazar menga qo'ng'iroq qildi. Jamil kemamizga qurol yashirganini aytdi. Biz ham borib tezgina kemani ko'zdan kechirdik. O'n qit qo'yishibdi. Ha? Tag'in ahmoqlar kapitan kabinasiga ham qo'yishibdi. Do'payib turibdi kabinada. Hayron qoldik. Biz qurollarni u yerdan olmaganimizda ham qurol shunaqa yashiriladimi deb savol berishardi. Ey ukam, Jamil topgan odamdan nimani ham kutasan? Bo'lgani shuda ularni. Xo'sh, yangazlar qurollarni nima qildingiz? O'rmondagi yalanglikka yashirib qo'ydik. Sizdan so'ramay bilish qilmadik. Ha, lekin istasangiz politsiyaga qo'ng'iroq qilamiz. Politsiyachi amaki, biz shu yerda qurol ko'rdik, olinglar deymiz. Qolganini o'zlari hal qilishadi. Ha, shu qurol gapini dasturxonda gaplashmaylik. Bolalarni ko'z oldida. Bu Vedat ahmoq bor-ku, Vedat. Aylanib o'g'irilib, kimni tuzoqqa tushirdi? Jamilni. Ey o'lsin. Lekin esda saqlang deb aytayapman, nazar bo'lmasa, kattagina tashvish bo'lardi. Yaxshigina tashvish bo'lardi. Robbo, sen gapni aylantirib, o'g'irib, cho'zib, o'zing istagan nuqtaga olib kelding. Aka, yomon gap gapirmadim-ku. Nazar bo'lmaganida, deyman-da, yomon gap gapirmadim-ku, nazar bo'lmaganida deyapman, xolos. Ha, nazar sog' bo'lsin, bor bo'lsin. Ilohim Xudoyim murodiga yetkazsin de. Bo'ldi azizim, bo'ldi, mayli endi. Bo'ldi, yetar. Tavba, tavba. Anava Vedat nomardni oyog'i chalkashdi. Bizga shu kerak. Endi sud majlisi nima bo'ladi? Isma menga bir nimalar dedi, lekin xayolim joyida emas edi. O'shanda hech nimani tushunmadim. Hech narsa bo'lmaydi, opa. Uni dardi bizni qo'rqitish, aytganlarini qilish qo'lidan kelmaydi. Qilaman deb bizni ishontirishga urinadi. Qo'rqitmoqchi bo'ladi. Biz unga imkon bermaymiz. Ha, shunday. Ya'ni shunaqada, shugina xolosmi? Tavba, tavba. Qaynijon, Tohir, ovsinim deb aytmayapman. To'g'risi, juda aqlli qiz. Ko'z tegmasin, ilohim, ko'z tegmasin. Ha, ayni sizga loyiq bo'lsin. Ha, shevamizga ham tili kelishdi buning. Mendan ta'lim oldida, xuddi o'zimga loyiq qilib yetishtirdim. Onam qayerga ketdi? Shu kunlarda g'alati bo'lib yuribdi. Tinchlikmi, kanish qilib? Biror nima bo'ldimi?
Yo yo, hammasi joyida. Meni hech narsadan xabarim yo'q. Bilmayman. Men bor bir qaraychi. Boshim shu yerga o'tirchi qani. Senga nima beray? Ona? Kel. Kela qol. Yaxshimisiz, onajon? Bir qaray dedim. Xudoga shukr, yaxshiman. Biroz boshim og'ridi. Dam olsam o'tib ketar. Istasangiz og'riq qoldiruvchi dori olib kelay. Yo'q, oshqozonimga zarar. Yotsam o'tib ketadi. Mayli. Biror nima kerak bo'lsa chaqiring. Sog' bo'l, ko'rkam o'g'lim. Omon bo'l. Mayli unda. Trabzon qamoqxonasida mahkumlar orasidagi mushtlashuvda 3 mahkum yaralandi. Yaralanganlarni shifoxonaga yetkazish uchun huquqiy va ma'muriy choralar ko'rilmoqda. Ha, gapir. Xayrli kech, Fikret og'a. Xayrli kech. Sovg'a jo'natdim, og'a. Ha, ko'rdim. Sog' bo'l. Rahmat. Boshqa buyrug'ingiz bormi, og'a? Yo'q. Omon bo'l. Mehmet o'g'lim. Labay, Fikret og'a. Bizga bir jo'natma kelibdi. Shifoxonada. Borib olinglar. Faqat sado chiqarmanglar. Birov olib qochgandek bo'lmasin. O'zi qochdi deyishsin. Tushunarlimi? Bosh ustiga, Fikret og'a. Alo, Fikret og'a. Qayerdasan? Ovozing chiqmaydi. Hammasi yaxshi, og'a. Xavotirlanmang. Jimgina yuribsanmi, ish qilib? Bilganingizdek, siz bilgandan boshqa gap yo'q. Yaxshi. Sen shunday desang, shunday bo'lsin. Aslida ham shunday. Xayrli tun. Xayrli tun, og'a. Çok bakarsın bak. Beni yedin.
Qara endi Arslonim. Bu ko'rsatkich qaysi raqamning ustida bo'lsa, soat o'sha bo'ladi. Hozir men uni 8 ning ustiga olaman. Qarachi, soat necha ekan? 8. Barakalla. Lekin aynan 8 bo'lishi uchun bu uzun ko'rsatkich shundoq 8 ning ustida bo'lishi kerak. Men hozir uni 1 ning ustiga qo'yaman, ko'rdingmi? Orada kichik chiziqlar bor, qara. 1, 2, 3, 4, 5 dona. Shuning uchun soat 8 dan 5 ta o'tdi. Lekin o'q 1 ning ustida-ku? Lekin Arslonim, bu orada 5 dona kichik chiziq bo'lgani uchun 5 ta o'tgan bo'ladi. Tushundingmi? Unda biz shu 5 ta o'tdi, 10 ta o'tdisini qo'yaylik-da. Aniq soatlarni o'rganaylik, kel. Men bu qisqa o'qni 6 ning ustiga olib keldim. Soat necha ekan? 6. Barakalla senga, poshom o'zimni. Bolajonim, ertaga maktab boshlanadi. Avval tishlaringni yuv, keyin yotib uxla, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Avval tishlarni tozalaymiz. Xo'p. Keyin bitta o'p qo'yamiz. Xo'p bo'ladi. Qani bo'lmasam? Yigit. So'rayman deyman-u, esimdan chiqadi. O'zga qalay? Yaxshi. Yaxshimi? Xudoim yaxshilik bersin, salom ayt. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom dedimi? Nima bo'ldi? Yana nega jahling chiqdi? Tohir, sen nega kichkina bolaning xayolini har xil gaplar bilan buzyapsan? Nima bo'libdi? Men uni yoshdaligimda 3ta qizni yoqtirardim. Nechta? 3ta. Lekin 2tasi bilan jiddiy uchrashmasdik. Uchinchisiga nima bo'ldi? Shu kulgilimi endi? Nafas. Onajon. Bolim? Qizim, nima bo'ldi? Yomon tush ko'rdim. Qizim, sen tushingda qo'rqibsan-ku. Qo'rqinchli tushda. Men qo'rqinchli tushda yashayapman. Endi uyg'andim deganimda bo'lmaydi. Qo'rqinchli tush tugamaydi. Ha, tugamaydi. Seni bergan Robbimga shukrlar bo'lsin. Kel qizim, kel qol, o'rtamizga kel. Kel. O'rtamizga? Ha? Oh, bolim. Oh. Labbay dada, labbay. Yo'q, bo'pti, men tushundim. Kimningdir qarg'ishini olganman, shuning uchun ham shu ahvolga tushganman shekilli. Qandaydir ayib qilganman shekilli. Halovat ham taqiqlangan. Halovat bo'lmagandan keyin. Qizimiz qo'rqibdi, Mustafa, toba toba. Oh, Osiyom, oh. Labbay, Mustafoyim, labbay. Qani, xayrli tun, yaxshi dam oling, yota qoling. Yotmayman. Yoshda bo'ling. Kel. Tishlaringni ko'raylik-chi. Barakalla o'zimmi jonim. Xayrli tun. Xayrli tun. Meni ham bitta o'pasan. Oh. Xayrli tun. Xayrli tun, o'g'lim. Xayrli tun. Qani bora qol. Endi ana va uch qiz masalasiga kelaylik. Nafas, 7 yoshdagina edim. Oppa. Odam 7 yoshda nima bo'lsa, 70 da ham shu bo'ladi. Xudo xohlasa. Ya'ni, ilohim, Xudoyim shu yoshga yetkazsin-da, keyin men ham uyog'ini haligi uyog'ini yana va qat'iyat bilan. A? Xayrli tun. Tohir, xayrli tun deganing nimasi? Bo'ldi endi, xayrli tun, Nafas.
Shunaqami? Mayli, bo'pti, xayrli tun. Biri 5, qo'li tosh desang hali. Xuddi shunday. Nafas. Kech nima? Shunchaki ismini aytishni yaxshi ko'raman. Saril bana. Tenim sende soğumadan. Saril bana. Yüreğim korumadan. Saril bana. Gözlerim kapanmadan. Saril bana. Sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Nima bo'ldi, egizim? Bu kecha ham uyqing kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Men ham qachon aytarkansan deb kutaman. Nimani aytishim kerak? Fotih. Egizim. Yangazim. Menga dardingni ayt, eshitaman. Nimaga shama qilishga urinayotganingni tushunyapman. Bo'la qol. Qani so'z ber. Obbo, yuzing sholg'undek qizardi-ku. Nigohlarni olib qochish, uyalish, tortinish. Hech narsa yo'q, tavba. Bo'lsa-chi? Agar mendan so'ramoqchi bo'lsang, u ham senga befarq emas. Rost gapiryapsanmi? Axir sen bu qizning qahramonisan-ku. Uni Vedat ablahning qo'lidan qutqarib kelding. Hey, olib keldim, olib keldim-ku. Keyin hech nima bo'lgani yo'q-da. Aytganimdek, bo'lishi ham mumkin emas. Ukajonim, mening miyam kecha ishlab qoldi. O'zingga mahkamlangan qutisan. Qizni o'ylasang-chi. Dadasi, singlisi boshidan o'tgan kunlar, zarba ustiga zarba, tarsagi ustiga tarsaki. Qizning boshi gangib qolgan, burnining uchini ko'ra olmaydi. Sen nimani kutyapsan? Ya'ni endi bo'ladi deysanmi? Ha, xullas shuni bilib qo'yishing yaxshiki, mendek kelishgan emasliging haqiqat. Mendek ko'rkam emasliging bor gap. Mendek zakovatli emasligingni ham bilasan. Lekin yo'qdan ko'ra borib bir harakat qilsang bo'larmidi? Mayli de, egizim. Har qalay seni ahvolingdan yaxshiroqda. Ha, mana shunisida sen haqsan. Lekin sen aytganlaringni biroz o'ylab ko'ray. Bo'lmaydi-ku, lekin odam umid qiladi. Ol, sen ham biroz o'yla. Jamil, uxlamaysizmi? Sen borib uxlayver. Uni juda yaxshi ko'rasan-a? O'sha xom kellanimi? Ha. O'sha xom kallani. Judayam. Qo'ng'iroq qil. Shu paytdam. Nima qilibdi? Noto'g'ri tushunadi-da. Nimani noto'g'ri tushunadi? Sen uni yaxshi ko'rishing nima? Ha? Bu noto'g'rimi? Nazar, senmisan? Ha, demak bu paytda senga boshqalar ham qo'ng'iroq qiladi. Qiladi, qiladi. Xom kelli. Men seni... Sen mana shunday har gapimni noto'g'ri uchun, xo'pmi? Tushundim, muhabbatim.
Nefes. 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 Qani uyg'on, uyg'on. Soat nechi? Kichik ko'rsatkichi 7 ni, uzuni 12 ni ko'rsatyapti. Tura qol. Soatni bilaman, Tohir, minnatdorman. Sen har baloni bilasan, yasha bor. Bo'l, tur endi, tura qol. Ke, Arsonim, ke. Xayrli tong, poshom. Onangni uyg'ota olmayapman. Nima qilamiz? Qitiqlash kerak. Qitiqlash deysanmi? Qitiqlovchi jonivor kelyapti. Yo'q. Yo'q, yo'q, yigit. O'zimni jonivorim. Mana uyg'ondim. Chindan ham uyg'ondim. Uyg'ondim, uyg'ondim. Yo'q, yo'q. Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Qani, qani? Mana senga. Mana. Bo'ldi, bo'ldi. Uyg'ondim. Uyg'ondim, uyg'ondim. Bo'ldi, bo'ldi, uyg'ondim. Uyg'ondim. Bo'ldi, uyg'ondim. Oh, Rabbim. Shu xursandchiliklarni xonadonimizdan kam qilma. Xayrli kun, Sonya xonim. Kecha oqshom yotaman dedim. Boshim og'riyapti dedim. Bu yerda kuy qo'shiq, lapar aytishu qildinglar. Barakalla. Agar o'lsam, to'y qilarkan sizlarda. Yo Rabbim, Sonya xonim, xayrli kun dedim. Yomon gapirdimmi? Javobingizni qarang. Nima berding qo'limga? Yuzimga nima surtday? Nima bo'ldi, Sonya xonim? Siz ham tushganingizda birga lapar aytishar edik. Lapar aytishni bilmayman desangiz, o'zim o'rgataman. Xijolat bo'lmang. Seni bilganlaringcha, meni unutganlarim bor. Men bilan aytishma. Mayli, mayli. Baland dorga osganim, ro'molim qurimaydi. Lapar aytuvchilar menga bas kela olmaydi. Baland dorda ro'mollar ko'p osilib qolmasin. Kelin Mohir laparchi. Hech shubhangiz bo'lmasin. Ikki yangaz bir tentak. Mustafa bo'ldi ota. Farzandan baxtim kulib. Kelinlar bo'ldi balo. Kalilining qo'rg'oni yo'li ko'kka tutashgan. El mendayin kelinni duolarda so'ragan. Kalili qo'rg'onida kelin ipga so'z tizar. Endi zamon uniki. O'g'lim jim eshitar. Xayrli tong, onajon. Tinchlikmi ertalabdan? Xayrli kun. Mustafa? Ha, jonim. Siz meni eshitasizmi? Eshitaman, gapir. Nima deysan? Haqlisiz, Sonya xonim. Meni eshitar ekan. Tag'in jon qulog'i bilan eshitar ekan. Onajon, men nima dedim endi? Osiyo, sen nimalar deyapsan ertalabdan? Eshik taqillayapti. Qarangchi. Tavba, astag'firulloh. O, ota, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yana bir go'zal tong muborak bo'lsin. Mashalloh. Xush kelibsiz, dadajon. Xayrli kun, o'zimning go'zal qizim. Ko'z tegmasin, omon bo'linglar. Qahvaga yetishdim. Qani, o'tiring, o'tiring bu yerga. Ha. Kering, mana bu yerga o'tiring, marhamat. O'zingizga shukr. Menga bering, ota. Qizingiz olmadi, o'zim olaman. Mehmonning ahvoli qalay? Behush yotibdi, Fikret og'a. Ahvoli juda og'ir emasmi?
Yani shifokorga hojat yo'q. Pichoqlangan, lekin yaxshi, hozir uxlayapti. U yerda biror sassado chiqarmadingizlarmi? Yo'q, og'a. Menga qara. Qo'riqlayotgan politsiya xodimiga qurol o'qtalmadingizlarmi ish qilib? Yo'q, og'a. Pastga rentgenga tushirildi. O'sha yerdan olib ketdi. Yaxshi. Boshida kutinglar. Uyg'onsa menga xabar beringlar. Xo'p bo'ladi, og'a. Dalgalar